Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zi ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati Saroy qishlog'iga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, juda ko'pchilik obunachilarimiz Farhodjon qo'zilarni narxi yengil, hisorlar simjullarini chiqaring degani uchun do'stlar mana 100 dollardan boshlanadi, ag'i katta kichigiga qarab ketaverar ekan. 4 partiya qo'zilar kelibdi. Kimga deysizlarmi? O'sha mashhur Abucan akamızın xonadonlarida biz. Qoladan tanigan bo'lsalaringiz ham kerak. Mana u birinchi partiyasi, mana u ikkinchi partiyasi bu tomonda yana bor. Eng qizig'iki mana bu tomondagilardan mana ko'ryapsizlar. Bular hozirgilarga qaraganda sal kichkinroqlari. Uchun buni ichida bir 10 ta sotildi deysizmi? 10 ta, 15 tasi. 15 tasi sotilgan. 10 ta katta, 5 ta kichkinasi sotildi. Hozir endi mana bu yerda sotilmaganlarni qolgan hammasini sizlarga narx-navosini yoritib berishga harakat qilamiz. Lak bosishni unutmaysizlar. Obidjon akamızdan ma'lumot olishni boshladik. Obidjon aka, xormen, charchamayapsizmi? Rahmat aka, xudoga shukr, sizsiz charchamay. Güzellerini olib kelibsiz Obidjon aka bu sefer ham. Xudo xolasa pul yengillari. Xisorini simjun o'ta asallari. Xudo xolasa. Aka, necha oylik bo'ldi bular? Aka, mashla 4-5 oylik. 4 oylik, 5 oylik. Yemoq ichmoq sinalgan. Yeb ichi zovut aka. Bitta, ikkita olganga ham dastlabkasini qilib beramiz. Xudo xolasa. Aka, xudoga shukr, qilib beryapmiz. Yetkazib berilyapti. Qaytgacha yetkazib berilyapti? Aka, Samarqandgacha dastlabkasi bor. Samarqandgacha dastlabkasini qilib yetkazib berilyapti. Endi bularda sonini 20? Bu yoki 20 ta. 20 ta, bir pachka. Bu bir pachka. 20 ta, ha? Bundan keyin 11 talasi bor. Aha. Qisqasi, qo'z serob, hozir yana chiqityapmiz. Yana chiqib ketasiz hozir. Ket uzilgan yo'q, xudoga shukr. Yo'q, hozir siz ketadigan bo'lsangiz, kim sotadi bularni? Sotilaveradi, telefon qilsam shu uyda odam shogirdlar bor, boshqa bir sotishaveradi, pul yengil xudo xolasa. Sizlarga narxini arzon qilib berishadimi? Mendan ham arzon sotaveradi bular. Gap yo'q. Endi Obidjon aka, bularni narxini kelishadigan bo'lsak, optimga qanday kelishamiz, donaga qanday kelishamiz? Nech bilan qilib berasiz aka bularni endi? Faratiga mana shu 20 ta bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 16,5 dan qilib beraman. 1,650,000 so'mdan. Hammasini olgan 20 tasi. Ha. Dastlabkasi qilib beraman Samarqandgacha. Samarqandgacha dastlabkasini qilib. Samarqandgacha bor dastlabka. Obidjon aka, endi buni hammasini olgani ham imkoniyati yo'q obunachilarimiz bor-da. Aha. Buni sal narxini bir kelishtiring, 1,650,000 turaman aka. Farajon doxolidan Farod uz kanaldan deysizsa 16 dan bo'laveradimi? 16 dan qilib beraman. 1,600,000 dan. Ha, 1,600,000. 1,600,000 dan mana shu hammasini qo'chqorlarni olasiz. Ha. Qo'zilikdan chiqib qolgan qo'chqorim qani dimbalarini. Endi Farod aka, mana monolarni ko'ring-da. Mana qo'zilotasi to'g'ri gap zot ham demdiq deb 2 million ustida aytishyapsiz-da. Bizda unaqasi yo'q. Valla. Optimchimisiz? Xudoga shukr. Optim optim o'tkazyapsizmi? Nazar o'ti endi. Nechi pul qilib beraman, mana o'zingiz xolos ayting. Aka, kelishadigan bo'lsa, qo'lingizni qattiq tisqib, barakani oladigan bo'lsa, yana 50 dollar berasiz. 15,5mi? Aha. Hammasini olganga. Xursand bo'lsa bo'ldi, Farajon. Hammasini olsa ketdi. Endi tanlab olganga kelishaylik. 15 tasini, masalan, 10 tasini deylik, kelib 10 tasini tanlab olaman, zo'rini deyapti. Undan nechi pul bo'ladiki? Endi 10 ta kichkinasini yoki 5 ta kichkinasini olamiz, nechi pul? 10 ta endi 10 ta kichkina chiqmaydi, to'g'ri. Farajon, o'zim tanlab beraman, 15 dan beraman. 1,500,000. Ha, o'zlar tanlab olishar 16 dan. 1,600,000 dan tanlab olaveradi. Ana bonus. Ana do'stlar, 1,600,000 so'mdan xolaganlaringiz tanlab olaverasizlar, 1,500,000 so'mdan o'zlari chiqarib beradilar. Yemoq ichmoqiga bir hafta garantiyasi bor. Bir hafta behijod garantiyasi bor. Tanjon ichsa bo'lsa. Aka, buni qamaylik bo'lmasa. Bo'ldi, yangi pul yengil mana. Yangilarni boshlaymiz. Gap yo'q. Obidjon aka, bu qo'zlarimiz soni ozmi bularda? Aka, buni soni 11 ta. Soni 11 dona. 11 dona. Nechtasi soni, nechtasi qo'chqor? Hammasi qo'chqor aka. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. 1 dona, 2 dona sarig'idan bor ekan-a? 2 dona sarig'i bor, qolgani qora. Bularni yunga olingan, tayyor bular. Tayyor. Boqilsa bo'ldi. Boqilsa bo'ldi. Qaranglar, bir xilli hammasi. Qaranglar, dimmasi ne jonivorlar. Gap yo'q. Endi bular narigilarga qaraganda arzon qilib beraman. Nima deb berib qo'ydingiz? Arzon beraman, Farajon. Gap yo'q. Bu bir xil ki, kim biladi? Men narxi ortiqroq. Yo'q, bir xil. Endi buni sheriklari to'g'ri gap. Hozir sotildi-dimi? Sotib, o'sha buni soni ozroq qoldi. O'sha hisobiga yengil qilib beraman. Ha, buni yengil qilib berasiz. Buni yengil qilib beraman. Gap yo'q. Mana buni bitta kichkinarog'i bor ekan, qolganlari qolganda, lekin bu ham dumbasini ko'ryapsizlar. Juda ham zo'r. Farajon, endi bularda 10 bitta bir joyga olaman deydiganlarga 15,5 dan qilib beraman. 1,550,000 so'mdan. Ha. Aka, ataylab to'g'risini aytdingiz, yana talashadi, 50,000 qo'shib aytyapsiz-da. Hozir baribir tushib beradi deysiz. Talashadi deyapsiz-a?
Yo 15 ham qo'y sifatini ham ko'ring Farodjon. Holatlari yaxshi. Sifati ham zo'r. To'g'ri gap. Gap yo'q. Qo'yingizni yomonlamayapman, qo'yingiz zo'r. Lekin biz obunachilarga bir bonuslarni gapirardingiz, optimchi qilib o'tib ham berardingiz aka. 15 dan olib shovuradi Farodjon bo'lavoradi. 1 million 500 dan. 1 million 500 dan. Bo'ldi, qo'lda beraman. O'zbekiston bo'yicha dastavkasini beraman. Bu bariga 50 qo'shib aytyapsiz, deymi? Lekin obunachilarimiz keladigan bo'lsa, qo'lingiz chiqsa, siz yo'lda qilib berasiz. Farodjon, xotirjam telefon qilish bo'lsin, yo'lda qilib beraman. Xudoga shukr. Yenge sotyapmiz. Aytilgan narxga sotilmaydi. Aytilgan narxga hech kim sotmagan. Sotmaymiz ham undan bag'i ham. Yo'lda qilib beraman. Tanjoningiz sog' bo'lsa. Gap yo'q. 11 dona soni dastavka Samarqandgacha. Samarqandgacha bor. Yemoq ichmoqiga o'sha bir hafta garantiyasi bor. Sinovlari bor. Ikkol vaksinasi qilingan yo'q. Yo'q, qilingan yo'q. Qilib olishadi. Qilib olishadi. Bir albinazori chiqizib, o'sha bitga qarshi jigar qurtiga deganda yaylovga qo'yib olishdan oldin bir qator vaksinalar qilinadi. Bo'lmasa bularni qamab keyingi partiyani ko'rsatamiz. Yangisini. Bularni tanlab olish nech pulga? Haydoringda. Tanlab olish nech pulga? I nimasi nech pulga? Zo'rini olsa nech pulga? Farodjon, tanlab olaman deysa, o'sha 15 yarim lovis. Aha. 15 ta tanlab ham olishaveradi chatari ana vey. Bir joyga ham tanlab olishga bir xil. 5 ta 6 ta olamasa nima qilishaveradi? Bir xilda qo'zi yo'q bular. Tanlab olgan yo'q uni. Tanlab olsam 1.5 million. 1.5 million. So'ra. 1.5 million. Ha, ichida kichkinasini olasizlar, 1.5 million qilib beradilar. Eng kichkinasini oladigan bo'lsa, osmonga o'tib berasiz, aka. Garzi o'tib beraman. Tanjoning sog' bo'lsin. To faqat qo'chqor chiqaryapsan. Bizga solig'idan keladigan hoshtovalarimiz uchun, akalarimiz uchun, mana bularda ichida solig'i ham bor, to'g'rimi? Bor, bor. 3 dona solig'i bor buning ichida. 3 dona solig'. Qolgani qo'chqor. O'sha soni 8 dona. 8 dona. Demak, 5 tasi qo'chqor, 3 tasi solig'. Mana solig'ni ham ko'ring. Jonivor. Yunlar olingan, yunga olingan faqat boqadiganlari. Yemoq ichmoq sinovdan o'tibdi. Bularni necha pullan berasiz endi aka? Farodjon, bularni 1.5 dan o'tib beraman. 1.5 million so'mdan o'tib berasiz. Ha. 1.5 dan o'tib beraman. Kelishini xonasi bormi o'sha? Bor, bor, aytibman, o'tib beraman deyapman, telefon qilishaveradi. Necha pul o'tib berasiz aka? Farodjon, 50 ming aqa-baqa emas. 100 ming so'mni o'tib beraman, 14 dan qilib beraman. 100 ming so'mdan. 100 ming so'm, ha, 14 dan olishaveradi. Hammasini olasiz. Ha. 3 ta solig'ini olamasa nech pul qilib berasiz? 3 ta solig'ini olaman desa, 13 dan qilib beraman. 1 million 300 dan beraman. 1 million 300 dan. Gap yo'q. 1 million 300 ming so'mdan 3 ta solig'i, hammasini olgan keyin 1 million 400 ming so'mdan qilib berar ekanlar. Dastavkasi? Bor. Dastavka bor. Dastavka bor. Xudo xolasi, dastavkasi bor. Dastavkasi bor. Ana bunisi ham solig' ekan, do'stlar. Ha. Solig'i mashinasi yo'q, qo'chqor. Ay, solig', solig' ash. Solig'i? Ay, solig'. Gap yo'q. Bo'lmasa bularni qamaylik, kengilarini ko'rsataylik. Bundan ham yengili bor. Bundan ham pul yengili bor. Bundan ham pul yengili bor. Shu obunachilarga. Hozir kelishtirib beraman uni ham. Cho'ta 100 dollardan olasizmi deyman-da. Alloh ko'zini ko'ravering, kelishtirib beraman uni ham. Ha, gap yo'q. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Mana qo'zlarimizning holati. Lekin bular ham uzun, zo'r boqadigan. Lekin o'sha pul yengillarida. Jon aka, bularni soni 5 dona ekan xolos. 5 dona. Lekin narigilarga qaraganda ozgina kichkina ekan-a? Ozgina dumbas kichikroq. Ha, ozgina bo'ybasi bir xil, ozgina dumbas kichikroq. Dumbas kichikroq. Bular ham pasti bir xil. Gavdasi bir xil. Bir xil. Nimasi yoshi bir xil. Yoshi ham bir xil, gavdasi ham bir xil. Endi prosta endi dumbas kichikroq. Endi qo'ydi o'sha dumbasda ko'rsatib turadigan o'shan hisobiga pul yengili dedim. Ha. Ozgina yesa ularni farqi qolmaydi. Bu 5 tasini qanday kelishamiz endi aka? Farodjon, mana o'zingiz xolos ayting. Necha pul bo'layapti mana qo'zilar? Holatiga qarabdi endi hamma xar. 13 13.5 chiqarilyaptimi? Aha. Arzonroq qilib beraman aka men. Qancha? Shu bonusi bo'ladi, ashuncha qo'ydi, bonusi bo'ladi. Necha pulga chiqarib berasiz aka? Farodjon, aqa-baqasi yo'q. 500 dollar bering deb beraman mashinani. Hammasini 100 dollardan. 100 dollar. Ha. 100 dollardan beraman. Aqa-baqasi yo'q. Dastavkasi? Dastavkasi bor. Qayergacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha yetkazib beriladi. Do'stlar, mana 5 tasini bir joyga olganga. Yemoq ichmoqiga bularda ham garantiyasi bor. Bor. Ana ikkita chiroyli mana shu sovliq mana. Ana yonmayan turibdi ana shu qora. Ana shu ikkita sovliq. Qo'yari qo'chqor. 3 ta qo'chqor. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Do'stlar, manzilni eslatib o'tib qo'yadigan bo'lsak, manzilimiz Namangan viloyati Saroy qishlog'ida shu Obidjon akamizning xonadonlarida bo'ldik. O'zlari bugun yana ketyaptilar, yana yangi partiyalarda. Xudo xolosa keladi. Olib keladilar, bemalol
telefon qilaverasizlar. Agar sotilib ketgan bo'lsa, telefon qilib, bir yo'li zakaz berib yuborsangiz ham bo'lar edi. Bir yo'li zakazlaringizga qo'shib olib tushadilar. Doimo sog' bo'linglar do'stlar, keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha.